assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari yaxshi kayfiyat yuqumli bo'ladi jamoada bitta odamning kayfiyati yaxshi bo'lsa bu hammaga ta'sir qiladi deyishadi fakt shundaki har bir ayolga siz go'zalsiz bugun boshqachasiz desangiz kayfiyati tez ko'tarilar ekan kayfiyatni ko'tarishga yo'l tabassumdan boshlanadi lekin ba'zi odamlar o'zi g'am tashvishim ko'p kasal bo'lsam qanday tabassum qilaman deydi psixologiyada bir gap bor mantiqiy tarzda fikrlash boshi bir ko'chaga olib kiradi bu nima mə degani masalan siz men hozir betopman kasal deganning rangi siniq ruhiyati tushkun bo'ladi qachonki tuzalsam kayfiyatim ko'tariladi deb o'ylaysiz bu noto'g'ri aynan shunday mantiqiy fikrning teskarisini qilgan odam tezroq tuzaladi ya'ni oldin kayfiyatini yaxshilasa keyin shifo topishi tezlashadi sizning chehrangiz ochiq bo'lsa yoningizdagi shifokorning ham kayfiyati yaxshilanadi agar kayfiyati yo'q bo'lsa kayfiyatini ko'taring kiyimingiz yoki ziragingiz juda yarashibdi qaysi bozordan oldingiz desangiz shifokor yoki hamshira ham odam charchab turgan bo'lsa ham yuziga tabassum yuguradi siz o'z xushchaqchiqligingiz bilan atrofdagilarga ham quvonch ulashasiz kanalimizga obuna bo'ling layk like bosing va kommentariya qoldiring